Шахарны бедарвоза билган, ко'ngil xushlik uchun poytaxt ko'chalarida drift qilgan Cobalt haydovchisi mana bu shaxs hisoblanadi. Toshkent yo'llaridagi xurmachaqliqlarni tasvirga oldirib, ijtimoiy tarmoqlarga joylab, internet yulduzi bo'lishga intilgan insonni kim deb atash mumkin? E'tibordan chetda qolganligi uchun omma e'tiborini o'ziga qaratishga intilish deya baholasak, mubolag'a bo'lmaydi nazarimizda. Men Jamolov Ismoil, 21-yanvar 2020-yil, davlat raqami 01Z679RA Cobalt o'zimga tegishli avtomobilimda Amir Temur xiyobonida taxminan soat 23:00 da drift qildim. Bu ishni sizlar qilishingizni yoshlarga maslahat bermayman. Shu kadrlar olinib ommaga tarqab ketibdi. Qilgan ishimdan pushaymonman. Ming bor uzr. Boshqa qaytarilmaydi. Bu erkatoy haydovchi ushbu tuturuqsiz harakatlari bilan cheklanib qolmasdan 21-yanvar kuni o'zi kabi internet yulduzi bo'lishga intilgan og'aynisi bilan poyga uyushtiryapti. Ikki qo'shtirnoq ichidagi qahramonlar Captiva hamda Malibu rusumli avtomashinalarning kuchini o'lchashmoqchi bo'lishdi go'yo. 2002-yil tug'ilganman. Toshkent shahar Sergeli tumanida yashayman. Qiziqdik. Instagram orqali videolarni ko'rib, video olmoqchi bo'ldik. Bu poygadan maqsad Captiva va Malibu'ni kuchliligi qaysi biri kuchliligini bir qiziqib poyga o'ynab ko'rdik. Xato ish qilgan ekanmiz. Transport vositalari dadamga tegishli bo'lgan. Haydovchilik guvohnomasini o'sha payt hali olmagan edim, chunki o'sha payti 17 yoshda edim. Hozirgi vaqtda ham haydovchilik guvohnomam yo'q. Hali olmaganman. Og'ayni ham Captiva rusumli avtotransport vositasi otasiga tegishli bo'lgan. Uch siyomka og'aynim qilgan ekan. Biz bilmagan edik. Keyin og'aynim Instagramga qo'yib yubordi. 2020-yil 7-yanvar va o'zimga tegishli Captiva rusumli 01R301ZA tanishim Umidni Malibu'sida poyga o'ynadi. Bu qilgan ishimdan pushaymonman. Shu yoshlarga unaqa ish qilishingizni maslahat bermayman. Bu ikki shaxsning xurmachaqliqlari aks etgan video tasvirlar yurtimizda koronavirus pandemiyasiga qarshi kurashish ishlari izchillik bilan olib borilayotgan sinovli kunlarda ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirildi. Ikkovlonning poygalari yu erkatoyning driftlari ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilarining keskin e'tirozlariga sabab bo'ldi. Ularga nisbatan qonuniy choralar ko'rilganini xalqqa yetkazish haqidagi fikrlar bayon qilindi. Aytish mumkinki, video lavhalar ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilgan kunda yo'q. Ichki ishlar vazirligi, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi, yo'l harakati doirasidagi qonunbuzarliklar bilan kurashish bo'linmasi xodimlari tomonidan avtotransport vositalari va haydovchilar shaxsiga aniqlik kiritilib, ular bosh boshqarmaga olib kelindi. Ayni paytda poyga va drift tomoshalari amalga oshirilgan avtotransport vositalari jarima maydonlaridan joy oldi va avtomobil boshqaruvidagi shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari asosan ma'muriy choralar ko'rildi. IIB xodimlari video tarqalgandan keyin bizni uyga kelgandan so'ng ota-onamni chaqirishdi. Bo'lgan voqeani aytib berishdi. Onamlarni mazalari bo'lmadi. Afsusdaman, pushaymonman, yomon ish ekanman. Nafaqat o'zim, boshqalarning hayotini xavfga solar ekanman. Qilgan ishimdan pushaymonman. Xalqdan uzr so'rayman. So'nggi pushaymon o'zingga dushman deydi dono xalqimiz. Agar bu ikki erkatoy o'z vaqtida es-hushini yig'ib olmasa, pushaymonlikning zanjiri uzayib ketishi mumkin. Buni esa hali haydovchilik guvohnomasiga ega bo'lmagan farzandiga Malibu'ning kalitini berib qo'ygan ota-onalar chuqurroq o'ylab ko'rsalar yaxshi bo'lardi.